O'rtoqlar, odammi, qaranglar, odammi? Chinni ichida chegirmalar avjida. Hamma yoqda korporativ bo'lib yotibdi. Korxona, tashkilotlarga kollektiv uchun ham arzon, ham богатый ko'rinadigan sovg'alarni man sizlarga hozir bittama bitta ko'rsataman, уже tugab ketyapti. Atiga 55 ming so'mga siz mana shunaqa богатый коробка dagi sovg'ani olishingiz mumkin. Bunda nima bor desanglar, mana bunaqa judayam chiroyli ko'rinishga ega bo'lgan grafin va to'rtta chashkasi bor. 20 ming so'mga mana bunaqa judayam chiroyli подарочный набор olsangiz ham bo'ladi. Agar sizga ko'rinadigan yaxshiroq sovg'a kerak bo'lsa, qarang, Eronda ishlab chiqarilgan original 6 kishilik mana shunaqa набор larni ko'ryapsizmi? Har xillaridan bor. Narxi atiga 299 ming so'm. Bunaqa narxga bunaqa original набор. Chinni ichidan boshqa do'kondan topa olmaysiz. Meni ham joyida tekshiryaptilar. Men o'zim ham kelib hozir tarelkalarini ko'rdim. Zarlariga chinnichi do'koni garantiya berishyapti. 60 talik 12 kishilik набор atiga 599 ming so'mdan ololmaysizmi? O'rtoqlar, ko'rib turganinglardek odam judayam ko'p. Chegirmalar 31 dekabr soat 13:00 gacha, ya'ni обед gacha davom etadi. Sizlarni o'ylagan holatda faqat bitta noxush xabarimiz bor. Shuncha tovar mana уже bugun yarmiga yetdi. Tovarlar soni chegaralangan, tugab ketishi mumkin. Tezroq kelib, arzon aksiyada olinglar.